O'zi uchun qurilgan, sifati yaxshi kottejimiz sotuvga chiqdi. Bitta layk bosib yuborsangiz, hozir chiroyli обзор qilib beraman. Qarang, manzilimiz Sergeli, Yangi Hayot, Chortoq mahallasi. Uyimizdan yer maydoni 2 sotik, bir qavat, to'rtta xona, oshxona va podvali bor, yer qilingan. Narxi 115 ming dollar. Ozgincha kelishtirib beramiz. Ko'rib chiqamizmi? Qarang. Bemalol moshinaga joyimiz bor. Электронный darvoza qo'yilgan, kichkina калитка eshik. Bu yoqda mana yozgi oshxona. Санузел imiz. Uyimizni ko'rinishi. Kichkina зеленый zona, podvaliga tushish uchun leksana qilib qo'yishgan ekan. Ko'ryapsizlar. Ochishlarini tanishib chiqamiz. Shunda uyga kirishingizda qarang, koridori kengina ekan. O'ng tarafimizda mana mehmonxona, kattaligini ko'ryapsiz. Juda ham katta, sifatli обои lar ishlatilgan. Eshiklari ham baland-baland, ko'ryapsizlar. Bu yoqda mana oshxonamiz. Hamma xonamiz теплый пол. Bu yoqda холл joylashgan. Bu yoqda umumiy санузел. Bu yoqda kattalar yotoqxonasi. Orqada mana kichkina o'zi ham hovlisi bor ekan. Bu yerda bolalar yotoqxonasi. Bu yoqda kattalar yotoqxonasi o'zini санузел i bilan.